Escucha, animal. No, ya. Pita paca paca. Paca paca. Ey, paca paca pula basura, bolado. Dá mais, dá mais, dá mais. Gel, gel, gel. Bula, bula, bula. Jogou paca paca pula dado. Jogou? Ha. Kanım bir de bak. Az bir minute paka paka sizlere yine. Ha iki mi şöyle gelin gel. Kan yine paka paka. Ha. Ko'rdinglar mı? Azizlar, mana shunaqa bizni yurtimiz juda ham bir talantlarga boy, juda ham mana shunaqangi bir go'zal yurtda biz yashaymiz. Xudoga ming shukr. Mana shunaqangi yosh ukalarimiz, mana shunaqangi do'stlarimiz. Yaxshi eshitildimi o'zi paqapa? Ovoz yaxshi bordimi? Kurkaxona o'sha paqapaq ashulasini mana shu shulardan ko'rib ilhom olib, o'shaning uchun paqapaqda aytib chiqdi. O'shaning uchun mana xalqimizni eng bir oziz suyuklashuvlardan qaysi to'yga